bilan asar tayyorlashni o'rganamiz. Bizga 5 xil mahsulot kerak bo'ladi. Bizga birinchi bo'lib qo'ydi karekasini olamiz do'stlar, ko'rishingiz mumkin mana. Ikkinchi mahsulotimiz nomuqqina jo'ja. Jo'jani soni kerak bo'ladi bizga. Keyin qiyma kerak bo'ladi. Qiymani mashinaga do'stlar, biz birinchi bo'lib kartoshkamizni yoqqa solamiz. Keyin kartoshka yog'da qizargandan keyin olamiz. Har bitta mahsulotni bittadan qovurib olamiz do'stlar. Keyin oxirida hammasini bitta qilib damlaymiz. Mana kartoshkamiz qizarib boshladi. Kartoshka qizarib olgandan keyin addenni ishga olamiz. Mana kartoshkalar olyapmiz do'stlar. Ovali do'stlar, tovuq tashlaymiz o'zimizga. Bu ham qizargandan keyin buni olamiz addenni. Hamma masalasi addenni qizartirib olib, keyin bitta bosamiz ekan do'stlar, ko'rishinglar mumkin mana. Mana do'stlar, nomuqqina jo'jamizni oyoq qanchalarini mana chiroyli qizartirib olamiz. 5 minut yog'da turgandan keyin addenni qovib olamiz ekan. Kartoshkaga o'xshatib. Bundan keyin mana qo'ydi karekasi, qiymamiz turibdi, laqimimiz turibdi do'stlar. Mana qo'ydi karekasi ham chiqdi. Asatimizda 3-mahsulot qozonda do'stlar. Keyin qizarish boshlayapti. Bu ham qizarib olgandan keyin buni ham addenni qovib olamiz ekan. Bu ham ikkinchi mahsulot o'rnida joy egallaydi. Qo'ydi karekasi mana qozondan anchagina qizarib oldi. Endi buni ham keraklarni yoniga olamiz mana. Xudo xolasa mana ko'rsatilganicha do'stlar, mana kartoshka bilan nomuqqina jo'jani soniga bu ham joylanyapti mana do'stlar. Endi xudo xolasa bundan keyin navbat go'shtga endi. Bundan keyin navbat do'stlar qiyma ekan. 4-mahsulotga mana qiymamiz turibdilar. Qiymani har bitta 100 grammni urib olamiz, dumaloq qilib olamiz. Tashvering. 100 grammdan bu. Mana endi xudo xolasa qiymamiz oldik. Buni ham qizartirib olamiz. Mana ko'rishingiz mumkin. Videoni oxirida like bosishni unutmanglar. Qiymamiz mana qizilgina olib mana qiymamizni endi keraklarni yoniga joylaymiz mana. Olamiz buni mana. Endi bundan keyin 5-mahsulot laqimgina mol go'shtiga. Mana laqimgina mol go'shti ham solindi. Buni ham qizartirib olamiz endi. O'ta ajoyib. Mana bu tayyor. Endi yog'imizni sinib olamiz ekan do'stlar. Mana ko'rib yog'i ko'p ekanda, yog'ni olganimizdan keyin qolgan mahsulotlarni ustiga solishni boshlaymiz. Sekingina mahsulotlarni joylanyapti qozonga mana. Laqim mol go'shtini olib qo'ydi karekasi qilyapti mana, ko'rishingiz mumkin. Terib olamiz mana shunaqa qilib. Endi navbat jo'jan, nomuqqina jo'jan soniga mana. Buni ham terib olamiz, ustiga qo'yib. Navbat qiymaga qiymani olamiz. Bu ozgina qizargandan keyin kartoshkani olamiz ustiga. Xolos, asarimiz masalliqlar tayyor mana. Endi bunga bir chelak sut yağımızda yarım soatga
Tuzlab qo'yamiz. Tuz solishni unutmanglar, tuz ham solamiz mana. Har xil ziravorlar tabiiy ko'ra solinaveradi do'stlar. Har xil preparalar bor, buni solishlaringiz mana ko'rishingiz har xil preparalar mana. Hammasidan bir qoshiqdan solib, ikkita choy qoshiqda. Yaptı ağzına bir tanesi ama Yo'qolgan suvimizni ham quyib oldik. Yana endi buni 1 soat tedimlab qo'yamiz ekan. Yarim soat 1 soat tedimda turadi. Sal mana oradan yarim soat o'tdi. Qozon qopqog'ini ochib ko'ramiz mana. Ko'rishingiz mumkin. Mana chiroylab qaynab chiqar ekan mana. Multilatib qo'yib. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin. Asortiment tayyor bo'ldi. Mana 5 xil mahsulot bitta tarakada turibdi. Mana uyda mehmonlar kelsa, qarindoshlar kelsa, aqabaqa mehmondorlikka boshlangan mana shunday mahsulot tayyor bo'lsa bo'ladi do'stlar mana. Xo'sh, jo'ja momoqlar jo'jani soni mana qo'ydi karekasi, kartoshkamiz turibdi mana. Xo'sh, mol go'shti laqimgina keyin bizga ham qiymamiz turibdi do'stlar mana ko'rishingiz mumkin. Endi buni ustiga xohlasangiz o'zlaring bodirang, pomidor, bo'lmasa piyozlarni qo'yib, chiroyli mehmondorchilikka, qudamdorchilikka borishingiz mumkin mana. Bitta baho beramiz. Videoni oxirida like, podpiska bosishni unutmanglar.